Qancha so'm aldınız hele? 100 ming. 100 ming. Bunu qanchaga sotib oldingiz YouTube'ni? O'sha 100 ming ketdi. Bo'ldi. YouTube 15 ming bo'ldi. O'sha lekoysi qolganini jetdi. Qolgan ökosi 85 ming bo'ldi o. Hop. Qayoqdan zakaz olib tegib o'tasiz? Qizil askerdan olib keladi. Qizil askerdan olib kelib, sizga zakaz berib, tegib berasiz. O'zingiz bilmaysiz. O'zi olib ketadi. O'zi olib keladi, o'zi olib ketadi. Siz tegib berganingiz uchun olasiz. Qancha tavasiz ayına o'shunda? 20 dan oshadi. 20 mingdan oshib tav olasiz. Bunday tinimsiz ishlaysizmi? Bir gün ishlab, qashqay, ikkinchi kuni bo'sh. Yo'q, bir jumaga ishlab qo'ydi. Bir jumaga ishlab turishib. Bir jumada bitib beribsan, aqchasini bizning kartochkaga qo'yib. O'shunda bir jumada 20 ming olasiz. Yo'q, bir jumada emas. Bir jumada 6 ming, 7 ming. Bir ayga 20 mingdan oshib qo'ydi. Bir ayga 20 mingdan oshib qo'ydi. Mashinkani o'zingiz oldingizmi, olib kelib berishdi buni? O'zingiz tanlab oldik. O'zingiz tanlab, o'zingiz sotib oldingiz. Shu boshtabalar, o'shalarni sotib oldim. Bozordan, bozor vositasidan sotib oldingiz. Madinadan sotib oldingiz. Jami sotib oldingiz. Ma'qul, yaxshi, iyilik. Alaykum assalom. İşletmen hediyetten. Hukumat bergan 100 ming so'mdan ne qildingiz? Qancha ishlab o'tasiz? Shu esa qancha lira? Bu yoqda men chiqamiz. Mashinka olib turib. 100 ming so'mga shu 3 mashinkani oldingizmi? Uchini olganmiz. Ana o'shani gireshlasini bu stolni jasad qilamiz, olamiz, buni olamiz. Bir mashinka qanchadan turadi? Ayrılogo 40 ming, belkiler 30 ming dedi. 30 ming, 60, 40 ming, 100 ming aldın. Cana markası qanday edi janagıniki? Belki mashinka, hozirgi mashinka. Joye degan qancha turadi bir mashinka? Joye degan почти birdeyle turadi, 1 ming so'm, 2 ming so'm razница turib Tak, eng yaxshi mashinkalar shu jak. Şimdi jardan bo'ldi-ku bunday. Bo'ldi, cho'qili. Şükür. Qancha payda tavotasizlar o'shanda ayna? Ayna hozir yaqinda men olamiz. 100 mingga yaqin tavos. Yaxshi ekan-da. Kuni-tuni ishlab, zakazlarni olib 100 ming so'm уже tavib qoldilar. Murda topchimizsizlar işte. Yo'q, murda topchimiz. Arg'aysoqda ishlash. Ajirda ishlab, turmush bo'lsa bo'lmaydi. Baldarusda kishniki. Qancha bolalar bor? 5 bola. 5 bola. Qancha yoshda ulusi, kichisi? Kichisi 2 yoshda, ulusi 19 yoshda. 19 yoshda. Anda yaxshilik olib qolgan ekanda, bir uyga 100 ming so'm topsanglar, yaxshilik yordam beradi ekanda demak, ha? Voy, cho'ng'ir yordam. Bu ikki mashinkangiz bor ekanda? Ikki mashinka olgam, buni olgam, buni eski olgam da 100 mingga jetpeydi жаңа. Anan buni qara satib, boshqa жаңа oldim yaxshi. O'zingizning aqcha qo'shib qoldingiz. Pribyldan aqcha qo'shib kesdi. Şimdi güreşe tav otasizmi? Shu. Qancha tushadi aynan? 20 mingga yaqin tushibdi. Ayna. Ana nima? 100 dollar shunday turadi. Lekin vaqtida ketdi. Boshqa harakat qilamiz. Qizlaringiz qancha yoshda? Biri 14, biri 8. 14, 8 ha. Jardamga jarab qolgan turmaydi ular. 14 qoldi. Shu endi ishi yumush shunday bari o'zi jip bo'lib ketamiz. Mo'ntib nima bo'lib ketadi? Bari bilamiz ha. Bilamiz. Osmondan tushgan jo'qmiz, bari o'zi ko'rib yuribdi. Şimdi jardam beryapsa bo'ldi, jardam bo'lyapti. Yaxshi, jardam beryapti, yaxshi. Arqamda paqasmi? Qishda buni cho'pni qilib oldingiz. Cho'p sotib olamiz. Qanaqa o'yinsiz? Endi raqib turibdi. Bu tashqi qancha mol olsangizlar? Qanchasini kesib beradi? Hozir 16 litr. 16 litr. Yaxshi berib turibdi. 16 litr bo'lsa, kunini qanchadan sotasizlar? 20 so'mdan hisoblagandalar. Bizdeki bir yerden 38 so'mdan aladi da. 32 so'mdan, 30 so'mdan hisoblasangiz 16 litrda. O'shanda 600 so'mdan kunini berib turibdi-da. 600 so'mdan kunini olganda 10 kunda 6000 so'm. Qisqasi jardamni tiyayotgan ekan. Yaxshi. Baldaringizga pasobiya olasiz, ha? Pasobiya to'xtagani o'sha 100 ming so'm berganda 3 oydan to'xtaydi ekan, 3 oydan. Qanchadan olchilar baldarlar? 8 ming so'mdan chiqib. Ana keyin ulu bolani chiqardi-da, 16 yoshga chiqdi deb bani chiqardi. Endi 6 ona olyapmiz. 6 ona 8 mingdan mı? Yo'q, o'sha
Общий 8 ming. Общий 8 ming so'm. Hozir qadimkidek ele jardam bo'lib qolgan ekan anda. Murda 8 ming so'm hukumatdan olib atgan bo'lsangiz, hozir уже 24 ming. 3 есе, 2 есе ko'p bo'lib qolgan ekan. Kelincheginiz saytda uyda. Ova. Ertang bilan kechinde saysizmi? Ertang bilan 2 ming olsam 8 litrdan chiqib beradi. Hukumat bergan 100 ming so'mni ne qilib foydalanasiz? Оборот qilib. Оборот qilib, endi оборот qilasiz. Qo'ydi 6 oy qilib, ishni obорот qilib, qayra o'rnatib. Ko'rsatib qancha oy sotib oldingiz? 13 qo'y oldimda. 13 oy. 100 ming to'liq oldingizmi? 90-95 mingdan qo'ygan yo'qmi? Yo'q. To'lig'ini oldim. To'liq oldingizmi? O'rnida da bolalı qo'yadi. 13 başlı satı ortuna balalı koyalım. Bu evi bakımda çoğayıp da. Bak. Çoğayıpında göğüyor. Arkasında göğüyor. Bunun da gündüz kalıp koyuyor oturası. Asıl çay Acayip değil. Kız geç iş gerekti. Az iyi mi? Ottoy turgan mezgilinde kanka. çok arasından ne saldırıya çayız. Aynı gibi. Cene kuş. Gündüz kalıp geç da. baysın. Doyup kalıp da. Toyup semiret de mal diyor. Mal geç ayılış gerek daha. Gündüz geç. Çünkü poroda turbaş gerek daha. Gündüz geç ayılsa semiz bulur. Koyuzlar batrak çoğuyor. Batrak birden yetten batrak et. Gündüz geç ayış gerek daha. Bir 2 litre jarman alıp, bir tokoştu alıp, özünüz var ve şunu bilen can bağı otkandan gündüz geç ayıgıladı. Jakna ne mi ayıp yer? Şu böyle aydalda. Arı boş o жерде айдалбаган жерлерге, бактардын түбүнө, суунун жээктерине жаймайсыңбы? Алмабыш озума түш деп эле жата бербеш керек да, иштеш керек, караш керек буларды. Кой мынтип камап койбогула. Чыгаргыла да, бул мал деген жайылып жүрүш керек күндүз кечке. Kaldım bizi. Siz mi hocayın? Ama ben az gelirken de şurada Caparov geçti de yetti. Gök başta geldi de böyle konuşmayın mı? O bizim iş. Dokument bergenlerden kanday koldan atasız? 100 bin so'mdu. 100 bin so'mga men bu magazinme tovar algam. Anan keyin bir de bizde emi açıldı. Çoğun magazin. Noyabrda açıldı. Aga değeri жақсы жүрүп аткан. Сода жақсы эле болуп аткан. Болгон экиле дүкөн да тиген. Анан бул ачылды алган уже жок болуп калды. Жок десем болот. Жок. Мисалы бир 400 алсам бирөөнү сатып кетет, ошону өзүнчө. Анан актан кетип баратканда мен швейный машина сатып алдым. Экинчиси минип айтып да. Kana şöyle başlayalım. İşte sapası zakaz alıp Анан кийин ошол швейный машина алып, андан кичине жакшы түшүп калды. Азыр өзүңөр билесиз, швей жакшы да. Анан кийин ошондон түшкөн акчаны Морики клубникамда отургуздум. bunu. Haydasına. Мурана деген. Эми бар. Çok. Анан ошону отургуздум. Бул жерде 360 har günde 60 50 60 Bir aydan düşündürüp ошо берет го бирок биз жаңы эле отургуздук анан эми suunu tiyaktan kapelleri var. капельнегин бешеу Жақсы. жанагы ютубтан көрүп алып эле жасап атасың Çıkıp bu kadın pide. анан бирок дүкөнүмдүкү болбой атат анан айыл өкмөттү айтып атпайбы ай жаап салайынчы бекер эле куурабайчы аны өкмөндө кылайынчы десе эже сразу жатканда мындай анан жок чечпейби мындай эме Uşlardan zakaz gibi atarsın. Zakaz ушундай alırsın. азыр бүткөн да анан алып кетмек азыр мынакей моорекиге даярдап койгондо уже бүттү да алып кетет Futbolka oldu. футболка менен шорты да ички балдардын футболкалары Özünüz tügesizmi bunu? мен өзүмдү тиги жана оорурлук кызым болсо айбырлокторду өткөрүп берет ал билет мооларды өткөрүп берет оорун мен муну анан муну өзүм тигем Özünüz tügesizsiniz. ошондой Yaxşı. Kança babanız var? 4 балам бар Жолдошуңузчу? ал немеде пенсияда үйдө Aa. ошо анан ошо эки Ulu balanız kançada? улуу балам 38 ал өзүндө үй бүлөсү менен өзүнүн шаарда үй бүлөсү жашайт менен. да Oldu. Bizde de prezident keledi. O yerden yok. Tamam, çekin olsun. Жақсы oldu. Gel. Türümüz, hocayı siz bir? Hükümetin bergen jardamın qanday paydalanatasiz?
Murat Egor toğ aydap ketdi. Emeni uydu. Uydu toğ aydap ketdi. Ya. Uy satып aldınız böyle. Ökmet bergen uy satып aldı. Orada çok. Ya injo bu Osman. Anan keyin tuğ berdi. Musos serdi. Anan keyin tüg malды koşsok ansı kaçıp kelgen turba. Toğ aydap ketdi. Kayra aydap kettik. Jayıp ha. Aldı buyak aydap ketdi. Mallar Erteliğe tiyakta. sağ atasınlar mı? Gelinçeğiniz var mı? Бар. Kança balanız var? 2 balam var. Sürünüz muz olsun görelim. Ha, muz olsun. Çakşakay turba. Hazır arkamı tapпай kaldım. Hazır buyağa bitkene baylayım. Просто içine gel numara. Uy jardan bolup eкен ha sütü. Süt içip kaldılar, kaymak içip kaldılar. Kaymak tartпай kaldık. Просто aldık, ötkürüyoruz. Ha, süt ötkürüyorsunuz. Başka. 10 litreden süt verse 30'dan ötkürüyorsunuz mu? Jo, men bilmeyim lan. Büt gelin şeyim dedi. 30'dan ötkürse 600 somdan gününe ölçüyor eken de. Bir günde. Yetenmeden geçince. Yok onu. Qanday? Bilmeysiz mi? O'chirimiz. O'zingizni uyingizmi? Kvartira emasmi? Yo'q. Hukumat bergan yordamni qanday qo'llanyapsiz? Yordam berib o'tami bunday? 100 ming bergan bergan doktor. doktor. Uy alganmiz. Niye o? Sen uy aldыңызбы? Bu yoqda uydimi? Talada. Muz olsun bilen de? Ha. Muz olsun eshitib turuyor. Yo'q, muz olsun yoqda. Ha, bu yoqda u. Ayına qancha kireshet beryapsiz? Uydu tortpedi. Пособие qancha olsa beramiz? 8-9 ming olib o'ylamiz. Aqlda 7 ming bo'lgan. 7 ming olgansa, baldarың barmı? Uy bilevi. Ha, bulanda жақсы ekan da 3 есе жақсы болып қалады екен да. Biroq o'sha emeden keyin 100 mingdan keyin albaysan aka. Şu negiz aytам, sen burada ay сайын 7 mingden alып жүрсүң да үй бүлөгө. Азыр эми үй алгандан кийин сен 21 миңден алып атасың да. Айына 21 миңден болуп атат кирешеге. Баары бир жардам болот экен да. Толук жүздү колуңар калдыңар беле? Çok rahmet, meyde, жақсы игілік.